qancha ko'p ochiqlik bo'lsa, ommaviy axborot vositalari odamlarimizga haqiqiy muammolarni qancha ko'p yetkazsa, men rahbar sifatida ulardan minnatdor bo'laman. Shavkat Mirziyoyev. Bir necha vaqt ilgari 15 yoshgacha bo'lgan bolalar ko'chalarda ishlashga majbur qilgan sabablar haqida gaplashgandik. Ishlamasam bo'lmaydi deb nomlangan sonimiz ko'pchilikning e'tiboriga tushdi. Ijtimoiy tarmoqlarda ham muhokamalarga sabab bo'ldi. Ko'rsatuvimizni yig'lab tomosha qilayotganini aytayotganlar ham ancha. Bolalarning qiyin hayotini yengillashtirmoqchi bo'lganlar yordam qo'lini cho'zishdi. Bunday taqdir egalarini ko'pchiligini hisobga olib, bugungi sonimizni ham ana shunday bolalarga bag'ishladik. Sharoitdan kelib chiqib ishlashga majbur bo'layotgan bolalar bilan suhbatlashamiz bugun. Assalomu alaykum. Studiyamizga ilk mehmonimizni taklif qilishdan avval e'tiboringizni monitorga qaratmoqchimiz. Fatima va Maftunani studiyamizga taklif qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kayfiyatingiz yaxshimi? Kim Fatima, kim Maftuna? Men Fatimaman. Bu Maftuna. Sizlar opa singilmisizlar? Qayerda turasizlar? Somon bozorida turamiz. Somon bozor qayerda? Tarvuzchilarning orqasida. U Toshkentdami? Ha. Bektemir tumanida. Ha, tushunarli. Xo'p, uydagilar qayerda ishlashadi? Oyingiz qayerda ishlaydilar? Adres qayerdalar? Ayaman bozorda ishlaydilar. Ular nima sotadilar? Ular ham marli sotadilar. Dadangiz qayerda? Dadam Xorazmdalar. Siz o'z asli Xorazmliksiz. Tushunarli. Qanchadan beri marli sotasiz? 10 kundan beri. 10 kundan beri? Undan oldin nima sotardinglar? Undan oldin Angrenda edik. Oyingiz qanchadan beri bozorda marli sotadilar? Angrenda vaqtlari ham bozorda ishlardilar. Bizni esa bir xola qarab o'tirardilar. Aha, tushunarli. Maftuna bog'chiga borasizmi? Yoshingiz nechida? 5da. Marlilarni nech pulda sotyapsiz? 3000dan. Nech pulda foyda qoladi? Bilmayman. Adela qachon ketib qoldilar Xorazmga? Shuncha yil bo'ldi ketganlari. Qancha yil bo'ldi? Shuncha yil bo'ldi. Qancha u shuncha? Ko'p yilmi? Tushunarli. Nima uchun ketib qolganlar? Oyim bilan urushib qolganlar. Sababini bilmayman. Hozir videoda dadam bizni urishardilar dedingiz, shunaqami? Nima sababdan? Bizni misol bilmaganimiz uchun urardilar. Bizga qiyin misollar bergan uchun urardilar. Bo'ldi, yig'lamang. Maktab darslarini qilmaganingiz uchunmi? Darslarni qilardik. Matematikada bilmaganlarimiz urardilar. Fatima, adashmasam sizni Husaningiz ham bor. Shundaymi? Ularni ham chaqiramizmi? Marhamat. Husanni taklif qilamiz studiyaga. Adashmasam, siz ham bozorda ishlaysiz? Ha? Nima ish qilasiz bozorda? Oyimga yordamlashaman. Nima ish qilib? Choy, marli sotaman. Tushunarli, bizda maxsus video bor ekan, keling birgalikda ko'ramiz.
Ertalab neçide bazarga çıkasız? 8'lerde çıkamız. Keçkurun neçi geçe? 12 geçe. Keçkurun 12 geçe? 12 geçe lanız. Keçkurun 12'de ama. Upayet geçe marli aladigalli boladın bazarda. Ha? Şu marli, bugün de neçide marli satas? Köp satama. Dedengiz şimdi matematikadan qandaydir savol bergani uchun javob bera olmagansiz, shundan keyin jarohat yetkazdilarmi? 16 ga 17 ni qo'sha olmagandim-da. Mhm. Ishini qo'sh deganlar. Keyin pichoq olib kirganlar. Pichoq olib nima qildilar? Yerib kesib qo'ydilar. Qayerni? Mana shu yerim. Savolga javob bera olmaganingiz uchunmi? Ha. Ichganmidilar? Ha. Har doim ichkilardilar. Keyin oyimni ichki egalaridan urardilar. Qamoqqa tayyorlanmaganing deyardilar. Keyin momomlarga kirib ovqat yeb chiqardilar. Xorda masherga uydan ko'chaga chiqib aroq ichib kelardilar. O'zlaringiz nima ish qilardilar? Bozorchilik qilardilar. Bozor nima sorardilar? Meva sotardilar. Hozir marli sotishdan tashqari baklashka ham yig'yapsiz. Baklashkalarni ham ko'p yiqqandan keyin sotasizmi? Baklashkachiga topshiraman, baklashka terim. Deylik 5 kilosini necha pulga olishadi? 3000, 5000 beradilar. Maqsadingiz qanaqa? Rejalar, orzular? Katta bo'lsam oyimga yordamlashaman. Marlini qayerdan olasiz? Ipadoromda oladilar oyim. Oyingiz bozorga chiqishing kerak deydilarmi yoki o'z xohishingiz bilanmi? O'z xohishim bilan. Xo'p, bir kunda oyingizga qancha yordam qilasiz, moliyaviy? Deylik, qancha pul topasiz? 11, 20 ming, 76 ming. Katta bo'lsanglar kim bo'lmoqchisizlar? Askar bo'laman. Aha, qolganlarchi? Bu salonchi bo'ladi, u doktor bo'ladi. Siz bilasiz-a? Ha, o'zlaridan Fatima, doktor bo'lmoqchimisiz? Nima uchun aynan doktor? Ayam ko'p kasal bo'lib qoladilar, shuning uchun men ayam davolayman. Tushunarli. Ayangizni taklif qilamizmi studiyaga? Taklif qilamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Qachondan beri bozorda faoliyat olib borasiz? Xo'jayinim bilan 19-yilda urushib qolganmiz. 18-yilda, 19-yillarda oxirida shu karantin kirib kelganda yarashdik yana bir yil telefonda gaplashib yurganimizdan keyin u bir Rossiyaga borib kelganimizdan keyin bir xonali uy olgan edik. Bir xonali uyda ikki xonali qilib ularni dadalarga tashlab kelgan edim men bir yilga. Ikkisini Fatima Husanlarni shunda bularga ko'p azob bergan o'zlari molxonaga, nimalarga qamaganlar. Men ikki xonali kvartira qilib prosentga mana u zaminidan kredit olganman Olmaliqdan uni uzish uchun o'zim maftuna bilan qolgan edim. Ikki xonali edi soat, birinchi xotinidan alimentsi bor edi. Alimentini to'lab olay, men Rossiyaga chiqib ketaman, seni Xorazmga olib ketaman dedi. Endi ayol kishi albatta qulog'i bilan shirin so'zlar bilan sevadi inson, ayniqsa xo'jayinini gapiga. Akalarim uydagilar aytdilarki, agar dedi xo'jayining bilan yashamasang bizni sinimiz emassan dedi akalarim. Mayli, akalarim ko'rib mendan xafa bo'lsalar mayli, odam ham mendan kechdilar. Meni keyin uyni sotib berishga majbur bo'ldim. Ularga 5000 dollarini olib ketdilar. Mana Xorazmda sudlar ham bo'ldimi, menimcha yozdi bo'ldik, hamma Xorazm bilib ketdi. Xo'jayinim meni uysiz qolgizgan holatda pulni alimentga berdi-da qaytib bermadi menga. Juda ham ko'p prokurorlarga bordim, boshqa joylarga bordim. Uy bizning problemamiz emas. Uchastkavoylarga aytdilar. Onikigin uchastkavoylar nimasi bo'yicha yer berdilar. Men suddan emas. O'zaro mahalla yig'ildilar-da, axir bu qizni ham uch bolasi bilan bergin dedilar. Bir 10 sotkicha yerlar bor edi, berdi. Ikkita, uchta klient kelgandan keyin men ota berasimni sotmayman deb bunday ayniq gaplar bilan juda ham ko'p xotinlarni yo bilan yonimda bemalol gaplashib, qisqasi ularning rejalari meni yo'qotish, shu kvartirani pulini olish bo'lgan deb o'yladim. Yana adassam, astag'firulloh. Hozir turmush o'rtog'ingizni boshqa turmushi bor, ayollar yashamaydi, u bilan ham ajrashgan, ammo lekin gaplashadilar. Aliment ham to'lamaydilar. Aliment mendagi pulni olib 18 yoshgacha yopdi-ku. Sizni o'zingizni pulingizni olib, meni kvartiramni sotib, unga aliment ham berdi. Tushunarli. Hozir ijarada yashayapsiz. Men yo'q.
Keyin unga 5000 dollar bergan bo'lsam, men 8500 dollarga sotganman uyini. 3500 dollarga bitta borsangiz ko'rsang, bir kichkinagina bez remont, gazlari, vannalari yo'q uy olganman. Shu mana shular bilan ishlab, shunga yaqinda shu gaz qo'ydik. Oddigina 75 mingga gaz oldik. 150 mingga eski bo'lsa ham vanna oldik. Allohga shukr, shu yaqinda uy oldik. Bir xona bo'lsa ham 3500 yaxshi dollarga. 3500 dollarga. Tushunarli. Uy qayerda? Angrenda. Angrenda. Farzandlaringiz sizga qanchadan beri yordam berishadi? Ularimni yaqinda olib keldim, borib 9 oy yashadim ku yoqda. Bular u yoqda turgan, shu o'tgan yil ketganidek 9 oyda keldi. Qachon keldi? 20-chi. Maktab tugagandan keyin 2-sentyabrga keldik. Men bularni olib kelmoqchi emas edim. Juda ham qiynalaman. Akalarim menga yordam bergan. Akalarim aytdi, farzandlaringni tanlasang bizni akademiya adam ham aytdilar. Dedim agar eshitib turgan bo'lsa meni kechiring. Meni farzandim emassan sen dedilar. Hozir meni qizim demaydilar. Otangiz farzandlaringni tanlasang meni dema dedilar dedingizmi? Dadam undan avval o'zi gapirmay qo'ydilar. Onam mana savshinalari ham turibdi onamni. Meni farzandim emassan, agar bolalaringni olib kelsang sen oltariqda yashamaysan dedilar. Biz men o'zi asli inilarim yonida yashamoqchi edim. O'z yurtimda yashamoqchi edim. Meni bu yerda propiskam yo'q. Xohlamas edim. Hatto kasal bo'lsang chumchuq ham ovqat bermaydi. Menga faqatgina shu bolachalarim. Men Xorazmdan o'zim ketib borayotgan edim. Yo'lda bo'yga chiqqan edim. Mana Shahlo ustoz guvoh, bularning ustozi. Hozir qiz o'g'illaringizni Melizaga beraman. Nima uchun bolalaringiz yo'q maktabda? Mani Husanboy aldab chiqib ketib qoldi. Men kechqurun xo'jayinim yo'qol chiqib ketdi. Pochchalari keldi-da, seni qop kelsa mana bolalarimga gapirtirsiz ham bo'ladi. Qop kelsa olib seni o'ldirib yuboramiz. Seni Xorazmdan o'ligingni topa olmaymiz dedi. Turmush o'rtog'ingiz haqiqatan ham Husanga, Fatimaga qandaydir bir matematik masalalar, misollar berib javob bera olishmasa, jarohat yetkizgani rostmi? Bular men yo'g'imda bo'lgan. Bu jarohat yetkizgandan keyin anaqa keladi-ku, skori chaqirganlarida skoriga nima degan ekan, qo'shnimiz nima aytadi, qoziqqa sanchilib qoldi degan ekan. Men bola yolg'on gapirmaydi, men ham bularni keyin bildim, bularni borganimda bildim. Keyin janjal qildim. Bularni Rossiya ham o'g'illarda urgan, juda ham mana tovuqqa tekka qamagan deb aytib turibdilar. Men bularni militsiyalarga yozdim. Meni psixolog, pedagogliklar qilinglar, bir aniqlik kirgizinglar. Nima uchun? Xo'sh, javob qanday bo'ldi? Ular aytdiki, biz psixolog, pedagoglik qilamiz, ammo lekin yugur-yugurini o'zingiz qiling. Qisqasi, uchastkavoylari menga ozgina beparvodek bo'ldi. Baribir men. Bu qaysi hududda bo'ldi bu narsa? Xorazmda bo'lgan. Xorazm viloyati qaysi tumanda? Xazaras tumani Pitnak qishlog'idagi Saidlar mahallasida turmish. Hech qanday chora ko'rishgani yo'q. Yo'q, chora ko'rmadilar. Pichoqlangan, bolalar pichoqlangan bo'lsa ham. Axir uni qoziqqa yiqildi deb yopilib ketgan-ku. Aha. Opa, men uzr so'rayman yana bir marta. Savolim agar noo'rin bo'lsa, nega, nima uchun ota-onangiz yo sizni turmush o'rtog'ingiz yoqtirishmaydimi, ota-onangiz, akalaringiz yoki sizni farzandlaringiz? Endi aslida bizda shunaqa-da, boshqa millatda bilmadimu, danagidan mag'zi shirin deydi. Ota-onalarimiz, qaynana-qaynatalarimiz bizni farzandlarimiz bizdan ko'ra ko'proq yaxshi ko'rishadi. Nimadir sabab bordirki, ota-ona ham o'zidan o'zi farzandidan kechvormasa kerak, aka-uka, opa-singillar. Xohlasangiz savolga javob bermasligingiz ham mumkin. Men sizni qiynash niyatim yo'q, shunchaki teletomoshabinlarga ham qiziq bo'lishi mumkin o'zidan o'zi. Rahmat, eshitamiz. Dadamlar katta ishda ishlaganlar, militsiyada. 16 yoshimda 9-ni bitirishim bilan turmushga berganlar. Chun bitta qizcha tuqqanman. Keyin un bilan 6 oygina yashaganimdan keyin onamlar uyga kelganimdan keyin ikkinchi turmushga berdilar. Unda 2 o'g'lim bor. Ular o'zlarini qarindoshi bo'lganligi sabab ko'yni oxiri odam o'zlari tushundi u bolani qattiq nimaligini. Keyin u ham u bilan ham turmushim bo'lmagandan keyin otamlarkida yashab yurdim. Keyin oyim o'rtada gap o'ynatdilar, Xadichaxon, uzr namoz ham qilsiz. Akam nimasi? Meni reanimatsiya holatiga olib kelib, odamlar shu daraja durdilarki, hatto ko'stimdan suv quyib kuydirib tashladilar. Mana shunday holatga keltirib tashladilar. Akinoyimni bir og'iz gapi ketadi. Aka, mendan bir marta seni nima bo'ldi deb so'ramadi. Nima uchun bilmayman. Oxirat haq. Hammamiz albatta oxiratga boramiz. Men dadamni, akamni kechir. Allohga sig'aman. Ammo lekin dadam bir marta operatsiya bo'ldi.
Mendan telefonda kechir qizim. Hammasiga endi tushundim. Kelin oyinni gap. U paytda juda ham yosh edim, 12 yil avval. Hozir shunda bu 3-chi turmushingizdan farzandingiz bo'ladimi? 3-chi turmushimdagi farzandlarni ular qabul qilmadilar. Siz 3-chi marta xorazmlik yigitga turmushga chiqdingiz. Bundan ota-onangiz xabardor bo'lishgan, o'zligi rozi bo'lishganmi yoki bo'lganlar? O'zlari qabul qilib olganlar, Rossiyadan kelganimizni biz Rossiyada uchrashganmiz, qabul qilganlar. Keyin mana shu mojarodan keyin Rossiya Xorazmga ketganimdan keyin men Oltarqa qaytaman deganimda ular qabul qila olmadi. Sen Xorazmda yashashing kerak, tog'ni bu yog'iga o'tma dedi qisqasi menni. Ha, xullas siz bular bilan 3-chi turmushing bilan bizni Yevroparamizga kelmagin. Bo'ldi, biz uyalamiz bu narsadan. Albatta aka-ukalarim uchun uyatdir, ammo lekin. Xo'p, opa, bir daqiqa. Siz 3-chi turmushingiz bilan, demak, Rossiyada tanishgansiz. Rossiyada ishlab yurganingizda tanishgansiz. Keyin u yerda turmush qurdingiz, ota-onangiz xabarsiz, keyin kelganingizdan keyin aytdingiz. Kelganimdan keyin. Bo'ldi, rahmat, tushunarli, rahmat. Katta rahmat. Hozir, demak, tushunishimcha ta'tilda bolalar ishlashyapti. Sizga yordam berishyapti. Qay darajada yordam berishyapti? Kechqurun 12 da savdodan kirib ketaman. Bir shu yerda Xo'jakaning uyida 40 mingdan turibmiz. Qo'yliq diyonida Somon bozorida. Kechqurun 12 da narsa sotib kelganimizdan keyin bular baklashka yig'adi. Men choy qaynatib 5 gacha choy quyaman. Ertalabki soat 2 soat. Bolalar uchun sal qiyin emasmikin kechasi soat 12 gacha? Endi majburman, Amirxon, menga kim yordam? Men akam bormi, otam bormi, akam? Men bularni yonda o'zimda tiklashim kerak. Bir xona uyimda ikki xona qilishim kerak. Bolalarimni o'qitishim kerak. Harakat qilishim kerak. Axir yomon ish qilish uyat emas-ku, yaxshi ish qilish bu mehnat. Faqatgina birgina masala, maktab boshlangandan keyin bularga ruxsat berasizmi maktabga chiqishga? Albatta, faqatgina men maktabga, men 10 grindagi 20-chi maktabga kirdim. Bularni propiskasi yo'q, mana yaqinda keldilar. Tashlab kelaman Xorazmga. Agar bizni ta'tilga deb yozdirib olganlarda mana maktabda, Xorazmdagi maktabda. Hozir bularga Xorazmga ketib o'qib kelasizlarmi uchun chiqasizmi desam, mendan battar dod deb oyog'imga yopishib yig'laydilar. Jon, oyajon, bermang shu yoqqa. Hamma ishlaringizni qilamiz. Deb mana o'zlarini savolga tutsanglar. Farzandlarimga qarasam, o'zim qiynalyapman, o'zimni qarasam, ota-onamni qiynayapmanmi, farzandlarimni olib ketib. Hozir sizni ota-onangiz bizni teleekran orqali kuzatishayotgani aniq. Nima degan bo'lardingiz? Sizlar haqingizda gapirganim uchun uzr, ota-onam sizlar. Men doim duo qilaman, namozlarimda ham duo qilaman. Meni kechiringlar. Endi yonida sizlarda sirlaringiz ozgina bo'lsa-da o'chirganim uchun shirani massa degan bir necha milisalar keldi. Yoz haqiqatni qizim, yoz haqiqatni dedi. Yoqim yozmadim. Amakilarim ham milisalar uchun. Agar ular bir narsani tushunib yetishsa, siz ular bilan birga yashashingiz kerakligini tushunishsa va uyga taklif qilishsa qaytib borasizmi? Ular meni hech qachon taklif qilmaydilar. Akalarim o'zi 2 sotikmi, 3 sotikmi, hozir kichkina-kichkina uyda o'tiradilar. Nariga katta ekan bo'ladi. U meni qilmaydilar. Men ularning yoniga borib yashashga ham toqatim yo'q. Urush janjalda ichida bir soniyaga yaxshi bo'ladi borgan bilan, bir hafta bo'lar, bir oy bo'lar. Uni aqlim yetadi, 40ga kirdim Amirxon. Yana bir mehmonimizni studiyaga taklif qilishdan avval e'tiboringizni monitorga qaratmoqchiman. Jo'rabek va ularning akalari Elbek studiyamizga taklif qilamiz. Qanchadan beri bozorda ichimliklar sotyapsiz? Shu yaqinda boshladim. Aha. Nima uchun? Oyim yordam beryapman. Uyingizda kim turasizlar? Men, singlim, akam bo'ldi. Dadangiz qayerda? Oyim bilan dadam ajrashib ketishgan. Qachon?
4 yıl, 5 yıl bo'lib qoldi. Ko'rishib turasizmi? Yo'q. Maktabda nechinchi sinfsiz? 4 sinfga o'taman. Qaysi maktabda o'qiysiz? 44-chi. U qayerda? Zangiota tumani, Fayz mahallasi. Aha, tushunarli. Bu qaysi bozor? Farhaskiy. Akam ham shu Farhaskiyda kola sotadilar. Tushunarli. Bir kunda qancha daromad topasiz? Men 30 ming, 40 ming. Aha. Shuna qilib ishlayman. Butulkalarni yo'qotib qo'ysangiz zararga kirasiz. Ha. Bittasiga qancha jarima to'lanadi? Akamda 3 ming, boshqa joyda ishlaymiz-da. Aha. Menda 10 ming, akamda 3 ming. Kelajakdagi rejalar qanday? Kelajakda Milliy gvardiya bo'lmoqchiman. Milliy gvardiyada. Milliy gvardiya? Oo. Elbekchi. Salom Elbek. Kayfiyatingiz yaxshimi? Yaxshi. Kelajakdagi rejalar qanaqa? Kelajakda ishlamoqchiman, o'qimoqchiman, yaxshi odam, katta odam bo'lmoqchiman. Ona joningizga bir kunda qancha mablag' bilan yordam berib turasiz? 50 ming, 60 ming. Aha. Bu uchun ertalab soat 5 da turish kerak. Keyin nima qilish kerak? Ishga boramiz. Soat nechidan nechigacha, qayerdan, qanday qilib borasiz, nimada borasiz? U Zangiotada dedingiz-a? Zangiotadan Farhod bozoriga kelguncha qanday qilib kelasiz shunda? Damazda avtobusda kelaman. Aha. Keyin Farhodskiy avtobusda kelaman, ish boshlayman. Do'stlaringiz, deylik sinfdoshlaringiz ham hech ko'rib qolishganmi ish jarayonida? Yo'q. Ular ko'rishsa nima degan bo'ladingiz? Oilaga yordam beryapsiz. Shunday. Hech narsa demaydi. Nali. Nima uchun kayfiyatingiz yo'q, Elbek sizga? O'zi shunaqa. Oyjoninglar nima ish qiladilar? Oyim uyda tikuvchilik qiladi. Kuniga 50-60 ming oyingizga yordam berib turasizlar. Ha. Sizchi? 30 ming, 20 ming. Sport, biror bir to'garaklarga ham borib turasiz? Yo'q. Siz hozir mana kola sotyapman deyapsizlar, to'g'rimi? Hozir kanikul paytida, to'g'rimi? Qishda nima qilasizlar endi? Qishda maktabda. Maktabda borasizlar. Bu tirishligi chiqmaysizlar, to'g'rimi? Yo'q, yo'q. Bu ishga sizni kim taklif qildi? O'zimiz keldik. Eshitib qoldik. Aravachani qayerdan oldingiz? O'zi egasi beradi. Egasi kim? Egasi shu kola beradigan. U donasini nech pulga beradi? Sizlar donasini nech pulga sotasiz? 2 mingdan beradi, 3 mingdan sotamiz. Bozorda deylik, ichimlikni ichib qo'ygandan keyin pulini bermaydigan bir holatlar ham bo'ladimi yoki bo'lmasam ichimlikning narxi qimmat ekan, mana shuncha o'zi aslida deb kamroq beradiganlar ham bo'ladimi? Bir xilla pulini bermaydi. 1000-2000 qilib berib qo'yadi. Ichishadi, pulini bermaydi. Mashinamdan hozir pulni olib beraman deydi, keyin qochib ketadi. Aha, ana shunday paytlar vaziyatdan chiqish uchun nima qilasiz? Kassamdan qo'yaman unga o'zim pulimdan. Mendagi ma'lumotlarga ko'ra, Elbek 1 yil dadangiz bilan ham yashab kelgan ekansiz. Yo'q, 5 yil. Qayerda u? Surxondaryoda. Nima uchun keldingiz bu yerga? Oyim chaqirdi, sog'indim dedi. Sizga bu yer qulaymi yoki Surxondaryomi? Bu yer ham qulay, bu yer ham. Farqi. Bu ko'rsatuvda o'zingizlarni xohishingiz bilan chiqyapsizlarmi yoki kimdir sizlarni majburladimi? Jo'rabek sizga chiqasan deb hech kim majburiyat qo'ymadimi? Oyingiz majburlamadilarmi? Agarda bozorga chiqmasangiz yoki chiqishdan charchasangiz, onangiz bunga qarshilik qilmaydilarmi? Bozor ma'muriyati bor, o'tdi, profilaktika inspektorlari bordi. Sizlarni hech kelib o'sha yerda uchastka bo'yi o'sha formalilar kelib, nimaga sotyapsan deb savol berib, unaqa narsalar bo'lmaganmi? Yo'q. Bozorda siz kabi, demak, sotuvchilar nechta? Aravada bolalar. 35 chiqadi. Farhod bozorida 30-35 ta. Aha. Yana bir mehmonimizni taklif qilamiz. Uning ismi Behruz. Undan avval esa e'tiboringizni monitorga qaratmoqchimiz. U ham ro'zg'or tashvishlari bilan bozorda. Behruzni taklif qilamiz studiyaga.
Assalomu alaykum Behruz. Bundan avvalgi ishlamasam bo'lmaydi ko'rsatuvni ko'rdingizmi? Ha, ko'rdim. Xo'sh, taassurotlar, fikrlaringiz qanaqa ko'rsatuv haqida? Ko'rdim, hamma qiynalganlarni ko'rsatarkan. Mana fikri har xil, men uchun yaxshi taassurot qoldirdi. Men shu ko'rsatuvda chiqaman deganingizda uydagilaringiz qanday munosabat bildirishdi? Munosabat bildirishmadi, mayli deyishdilar. Bozorda qanchadan beri ishlaysiz? Shu oyimgilarga qarashib yurardim, o'tgan yil o'zim ishlashni boshladim. Faqat tuxum sotasizmi? Yo'q, tuxum emas. Opam bitta akaning joyida sotuvchilik qiladilar. O'sha akaning joyida men ham ishlab turaman, opam mazasi yo'q, lekin oladigan paytlari. Tushunarli. Shunda ota-onangiz bilan birga turasiz. Kim yana? Men, oyim, kitobam, bitta singlim. Opalaringiz nima ish qilishadi? Katta opam shu bitta akani qo'lida ishlaydilar. Kichkina opam tuxum sotadilar, bellari og'rib ishlamayaptilar hozir. Onangiz nima ish qiladilar? Katta bozorda tuxum sotadilar oyim. Qaysi maktabda o'qiysiz? Yashnobod tumani 255-chi maktabda. Kelajakdagi maqsadlar qanday? Kelajakdagi maqsadlar ota-onam duosini olib, opalarimni hech kim qo'liga zor qilmaslik. Avvalo shu maqsadim, undan keyin o'zim yurist bo'lish niyatim bor. Niyatimiz u maqsad, albatta amalga oshiraman. Maqsadga erishgunga qadar o'zingiz ustingizda ishlash uchun qandaydir bir to'garaklarga borish haqida o'ylayapsizmi? Ha, hozir ham to'garakka boraman. Qayerga? O'zimiz maktabda to'garaklarimiz bor, ustozlar to'garak o'tishadi, o'shalarga borib turaman. Bir kunda qancha daromad topasiz sir bo'lmasa? Har xil. Masalan? Masalan 50 ming, 30 ming, 40 ming topgan kunlarim ham bo'lgan, 20 ming topgan kunlarim ham bo'lgan, topolmagan kunlarim ham bo'lgan. Aha. Elbek bilan Jo'rabek adashmasam, agarda birorta ichimlik suv butulkasini yo'qotib qo'yishsa yoki qayerda qoldirishganini esligidan chiqarib qo'yishsa, jarima to'lashar ekan, 3000 so'm, 10000 so'mda. Sizda ham bo'ladimi tuxumni masalan chaqib qo'yish holatlari yoki bo'lmasam pulni bermay ketib qolganlar? Ha, bo'ladi. Agar tuxum sotgan paytim tushib ketsa, o'sha o'zining hisobidan ketadi. Bunday holat ko'p bo'lganmi? Ha, bo'lib turadi. Hech aldab ketib qolishganmi tuxumni olib pulni to'lamay? Aldab ketishgan, bir marta tuxum sotayotgan paytim men Mamatga tashadim degan. Yo, aka tashamadingiz. Mana agar tashagan bo'lganingizda turardi deb o'zim uchun temda bo'lgan kasi o'sha mana bu yerda yo'q deb ko'rsatganman, keyin tashib ketgan, yarmini tashagandan keyin ketorgan. Ana shu odam bizni hozir televizor orqali ko'rayotgan bo'lishi mumkin. Nima degan bo'lardingiz? Hamma ana o'zining vijdoniga havola hamma ish. O'sha intervyuda ko'rdik, opalaringizni o'qitmoqchisiz. Ha, katta opa o'qiydilar. Qayerda? Agro universiteti. Yana bitta opangiz-chi? Ha, 10-sinfni bitirib 11-sinfga o'tdilar. Xo'sh, nima qilib yordam bermoqchisiz? Opalaringga shu mana yozgi mavsumlarda dars paytida ham bir haftalik karantinlarda ishlab yordam beraman. Kontrakt to'lashganmi? Kontrakt to'lashga va kvartira puliga. Kvartira puli qancha? 1 million 600 ming. U necha xonali? 2 xonalimi? 2 xona. Hozir demak o'zingizlarning uyingiz yo'q hozir. Shunaqa. Uyingiz yo'q. Adam olamdan o'tgan deyapsizlar. Demak, ular jigar xastaligi bo'lsa, baribir 2-3 yil menimcha davomida kasallanib borgan, to'g'rimi? Shundan keyin olamdan o'tgan bo'lsa kerak. Adiz olamdan o'tmas sog'lik paytida tuxum sotarmidingiz? Qanaqa yashirdinglar? Bad yaxshi yashardi, odam yaxshi topardilar. Siz aytasiz, 2-3 yil kasal bo'lgan bo'lsiz. Yo, siz adashasiz. Chunki birdaniga bo'lganmi? Birdaniga kasal. Yo, birdaniga dadam hech qachon kasal bo'lib yotib qolmaganlar. Keyin kasal bo'lsa ham shamollagan paytlari birdaniga tuzalib ketganlar. Hech qachon yotib qolmaganlarda kasal bo'lishlariga sabab ovqatim hazm bo'lmayapti deb, ovqat hazm bo'lmayapti deb o'yladilar. Keyin shunaqa 20 kunlardan keyin, shunaqa bo'lgandan keyin u yerda Qashqadaryoga bizga ketdik. Qashqadaryoga borganimizdan keyin doktorlarga u yerda professor
kelgan ekan, o'sha yerga ko'rsatdik. Keyin shu bir yana 15-20 kun o'tgandan keyin vafot etdilar. Ha, tushunarli. Hozir doimiy ro'yxatda qayerda turasizlar shunda? Doimiy ro'yxatda Qashqadaryoda. Qashqadaryoda turasizlar. O'sha adres olamdan o'tgandan keyin mana opalar, singillaringiz bor ekan, o'sha mahalla tomonidan yordamlar bo'ladimi? Mahalla tomonidan yordamlar bo'lib turadi. Rahmat. Hamma mana shu ukalarimiz, singillarimiz qilgan eng birinchi narsa o'sha maktab davridan boshqa mustaqil paytda ham faqat ilm olishi, kitob o'qishi. To'g'ri, sharoit har xil hammada. Hozir birov tanasida birov his qila olmaydi o'zini. Lekin mana shu ukalarimiz agarda chiqqanimizdan keyin, mana shu studiya tugagandan keyin har birlarini agarda qaysi aloqa orqali bog'lana olishimizni bilsak, bitta bizani o'zimiz har birlari bilan bemalol shug'ullana olamiz. To'g'ri, stipendiya dasturi qilib bera olamiz. Balki mana shu misol uchun 12, 10, 13, 10 yoki 15 yoshlilar bemalol hozirgi kunda o'sha zamonaviy kasblarni o'rganishi mumkin. Grafik dizayn bo'ladimi yoki dasturlash boshlang'ich bilimlarini bemalol o'rganishi mumkin. Endi yurisprudensiya bo'ladigan bo'lsa, bunda ham yaxshi do'stlarimiz bor. Bemalol vaqt ajratib, sizga qanaqa bu kasb bo'lsa, hattoki o'sha biz tashkil qilib bera olamiz, o'sha haqiqiy ish jarayonini ko'rishingiz uchun. Yoki mana Milliy gvardiya deyshapti. Milliy gvardiya bo'ladigan bo'lsa, bu yerda ham bemalol ular xursand bo'lib kutib olishadi. Mana shu bola Milliy gvardiya ertaga xizmatchisi bo'lmoqchi yoki o'sha davlatni himoya qilmoqchi desak. Lekin men avvalgi fikrimga qaytaman. Sportga boradimi, boshqa bo'ladimi? Baribir maktabdagi hozir berilayotgan bilimni maksimal olish kerak. Sababi biza ko'pincha ta'lim sohasi yoki yoshlar taqdiriga kelganimizda har doim shu muammo bo'ladi. Ya'ni bugungi muammolarimiz bilan yuraveramiz. Bugun olmagan bilimimiz evaziga ertaga undan-da kattaroq bo'lgan muammolar kelib chiqadi. Shu sababli bilmadim, ukalarimiz, singillarimiz bilan tugagandan keyin alohida gaplashish niyatimiz ham bor. Nimaga qiziqishadi haqiqatda? Dastur yakunida sizlarning takliflaringizni albatta eshitamiz. Hozir esa yana bir mehmonlarimizni taklif qilmoqchimiz. Ular ota-onamizga dori olish uchun ishlayapmiz deyishyapti. Asilbek va Asadbekni taklif qilamiz. Undan avval e'tiboringizni monitorga qaratmoqchiman. Marhamat. Assalomu alaykum. Kayfiyatingiz yaxshimi? Ha. Aka-ukamisizlar? Ha. Qayerda tug'ilgansizlar? Surxondaryoda. Bozorda nima ish bilan shug'ullanasiz? O'yinchoq sotamiz. Kuniga 50 ming, 60 ming har xil ishlayveramiz. Tushunarli. O'yinchoqlarni qayerdan olasiz? O'yinchoqlarni Urizordan. Muxbirlarimizga aytgan ma'lumotingizga ko'ra, demak, topgan pulingizni ota-onangizga dori-darmon uchun ishlatar ekansiz. Ular nima kasallik bilan og'rinishadi? Eshitmaydi, gapirmaydi. Gapirmasligi uchun dori bor ekan. Shuni sotib olish uchun pul yig'yapmiz. Akalaringiz, opalaringiz bormi? Opam yo'q, akam, men, ukam bor. Akangiz Asilbekmi? Asilbek. Asilbek, marhamat, eshitmoqchimiz sizni ham. Qanchadan beri bozorda ishlayapsizlar? Bir oy bo'ldi. Ha, bir oy bo'ldi. Undan ko'p bo'lgani yo'q. Tushunarli. U qanaqa kasallik oyingiz bilan adingizni kasalliklar? Lekin oyim kasalli. Shu nogironligi uchun, qulog'i karligi uchun ochish yo'li bor ekan. Shu ochib sotib, ochish uchun qancha mablag' kerak ekan? 4 millionmi, 5 million. Aha. 5 millionga operatsiya qilishning ilojisi bor. Dadangizda qanday kasallik bor? Dadamda ozg'inlik kasalligi bor. Aha. Bir kunda qancha daromad topasiz? Men 50 shu 50 40 shundaydi. Asadbekchi? Asadbek ham shu ikkalamiz 40 30 har xilcha bo'ladi. Shunda opa akalaringiz yo'q aslana. Faqat ikki o'g'il.
Oyis adis, birga turasiz? Yo, uchta o'g'il. Aha, uchinchi ukangiz bormi? Ha, 2 yoshli. Aha. Kelajakda endi kim bo'lmoqchisizlar? Shu, banker bo'lmoqchiman. Sizchi? Kasallik operatsiyalarga qatnashadigan doktor, vrach bo'lmoqchiman. Ertalab ishga nechida chiqasiz-u, kechqurun nechida uyga qaytasiz? 8-9 da chiqib, 12-11 larda qaytamiz. Aha, bozorda bir muammolar ham bo'lib turadimi? Ha, bir xil masalalar. O'tgan gal kelishganida bozorda patta pul so'rashlarini aytishdi. Sizlarda ham shunday bo'ladimi? Militsionerlar kelib, masalan, ishlashga ruxsat bermasliklari. Bozorda yig'ishtir, yig'ishtir dedi. Bizga aytadi, chunki kichnaslar ishlashga yoshlik qilasizlar dedi. Bir xillar ishlamasin, pul ishlamasin deb haydaydi masalalardan. Boshqa bolalar ham ishlaydi. Ular bir xillari kokteyl sotadi. Bir xillari suv sotadi. Bir xillari sigaret sotadi, biz sigaret sotmaymiz. Sigaret sotsa gunoh bo'lishi mumkin. Gunoh bo'lmasin deb sigaret sotmaymiz. Tushunarli. Ertalabdan kechgacha bozorda ekansizlar. Tushlik vaqtida nima ovqat yeysiz? Shu pirojka olib yeyveramiz. Bitta-bitta yeyveramiz. Oddiy suv olib bitta ichaveramiz ozginadan. Mendagi ma'lumotlarga ko'ra qarindoshlar bilan munosabat uncha yaxshi emas ekan. Kimlar bilan? Yaxshi emas. Kimlar bilan? Buvimlar, bobomlar. Nima bo'lgan? Ular bizni yoqtirmaydi. Yana bu bilan buvam bor, ular bizni yoqtiradi. Yoqtirmaydigan buvangiz bilan bobongiz kim tomonda? Oyingizmi yoki dadangizmi? Dadam. Siz o'zingiz yoqtirasizmi ularni? Men ham yaxshi ko'raman. Yaxshi ularim. Bizga ham ozgina qarashgan, lekin uncha yaxshi emas. Bizni chaqirmaydi uylariga. Nima sababdan yomon ko'rishadi? Ota-onam nogironligi uchun. Shu nochor bolalar nima keragi bor deydi. Shu gapirmaydigan nogironlar hamshiralarimiz juda haqoratlaydi momimga. Shu momim bizni shuning uchun yomon ko'radi. Ishlash odati degan narsa bor. Bu hamma o'sha rivojlangan davlatlarda ham bor. Ya'ni bola bemalol o'sha 9-10 yoshidan, ya'ni pul nimadir ish qilsa, bunga pul topish haqida ko'nikma paydo bo'lishi uchun Buyuk Britaniyada bo'lsa o'sha gazeta sotilgan paytida bundan tashqari turli xil oson ishlarni qilishgan. Aniqroq ishlash mumkin emas yoki pulga qiziqtirishni yaxshi va yomon tomonlari bor. Ya'ni hozir tuxum sotayotgan bola biladiki, qancha sotsa, qancha o'sha daromad, xarajat, foydani tushunadi, keyinchalikka o'sha moliyaviy savodxonroq bo'lib yetishadi. Bu taraflari yaxshi. Va hozirgi nomzodlardan kelib chiqib, aniqroq bugungi mehmonlardan kelib chiqib, aytishimiz mumkin, ha, bular rostdan ham mana sigaret sotmayman degan to'g'ri nimasi bor, qarashi bor. Lekin boshqa taraf bor. Ko'chada aynan o'sha pulga qiziqtirilgan, kerak bo'lsa o'sha salfetka olib keladi. Uzr, menda plastik desa oynani uradi-da, olaylik. Yoki ularni tepasida katta-katta o'sha bekorchi odamlar boshqaradigan tizimlar bor. Ya'ni bolalar mehnatidan noto'g'ri foydalanadigan. Mana shu taraflarida menimcha katta-katta yutqizayotgan joylarimiz bor. Sababi bu bolalar hozirgi mana bular kitob o'qigani albatta yaxshi, lekin hayotni o'zi berayotgan tarbiyani, o'zi berayotgan ta'lim juda katta. Men hozir eshitib turib 15 yoshli bolani emas, bu yerda bir 25 yoshli bolani gaplarini eshitayotgandek bo'ldim. Yoki hozir ukalarimiz aytgan gaplardan. Shu sababli ham bu mehnat qilish usuli aslida imkoniyat berilishi kerak, taqiqlashgandan ko'ra o'sha ichki ishlar xodimlari ham boshqalar ham tushuntirib, lekin noto'g'ri yo'ldan ketayotganlari o'sha qo'pol ma'noda aytganda ham huquq buzilayotgani, ham tarbiya buzilayotgan holatlar bilan kurashish kerak. Katta rahmat sizga. Navbatdagi studiyamizning mehmonlari ular qiynalayotganimizdan emas deb biroz boshqacha fikr bildirishgan. Oilada otamga yordam bo'lsin deb ishlayman, majburligimizdan emas deyishmoqda. Robert va Umidjonni taklif qilamiz. U
O'zbekistondagi yirik parda brendlaridan biri hisoblangan Parda Store 8 yil davomida 10 mingdan ortiq yurtdoshlarimizning ofislari va turar joylari uchun o'zining mehnati bilan ko'rk bag'ishlab kelmoqda. Hozirgi paytda Parda Store asosan eng so'nggi uslublardan biri high-tech uslubidan foydalanishmoqda. Sifatli pardalar uchun mahsulotlar Turkiya, Xitoy va Italiya davlatlaridan olib kelinadi. Brendning tezkorligi katta ofis va obyektlar uchun ham 2 hafta ichida pardalarni tayyor holatga keltirib bera oladi. Parda Store brendi sizning xonadoningiz uchun chiroyli va sifatli interyer yaratib berishga doimo tayyor. Suhbatni boshlashdan avval monitorga qaratamiz e'tiborimizni chunki bizda maxsus video bor. Robert, isminiz ko'pchilikning e'tiborini tortishi aniq. Kim qo'ygan isminizni? Onam qo'yganlar. Siz aka-ukamisiz? Ota-onangiz bittami? Ha. Nima uchun sizga Robert ismini qo'yishgan? Bilmasam, menga shu ism qo'ygan. Древний греческий языкдан перевод o'zgartirilganda, qanaqadir yaxshi ma'no bor edi, shunga ayam qo'yganlar. Onangiz qayerda? Otangiz haqida ko'p gapiribsiz. Onangiz qayerdalar? Onam betda. Shu yerdamilar? Ha. Birga kelgansiz. Ha. Tushunarli. Qanchadan beri ishlayapsiz? Hozir shu yozda yaqinda boshladik. Aha. Kelajakdagi rejalar qanday? Katta bo'lsam injener bo'lmoqchiman. Injener? Ha. Tushunarli. Umidjon, sizchi? Men katta bo'ldim futbolist bo'lman. Dadangiz nima ish qiladilar? Dadam hozirda Yangiobodda telefon sotadilar. Aha, bir kunda qancha foyda bo'ladi va uyga qancha olib kirasiz? Uyga bir kunda 60 ming olib boraman. Qaysi bozorda ishlaysiz? Qo'yliqda ishlaymiz. Uy to'loviga yordam beryapsiz. Ha, hozirda uyimizda 6 ming ko'kiga olganmiz, yarimi qolgan. 6 ming ko'kiga olganmisiz? Ha. 3 mingini to'lagansiz. Shu topgan pulimizni qarzga beramiz. Aha, tushunarli. Kim biladi, balki bugungi ko'rsatuvdan keyin bittadan shu qarzingizdan qutularsiz. Bo'lishi mumkin. Siz biroz demak, gapirishingizda ruscha aksent bor ekan. Rossiyada ham yashaganmisiz? Rossiyada tug'ilganman. Aha. Rossiyada maktablarda o'qigansiz. Ha. Tushunarli. Uyini puli qopdi faqat, muammo shunda. Nasib tez orada to'lanadi. Shundaymi? Xudo xohlasa. G'ulomiddin domla, sizni eshitmoqchimiz. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah. Vassalatu vassalamu ala rasulillah. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.
Bunu oğulluk kime yaptı? Bunu yamanlığı kime yaptı? Bunu özünün kanlı için, ata anasılığı için, beni koplara içi yaptı, atamge, anamge. Bunların her bir topken somu peşanı tiri. O halal o. Bazılar topken haram milyon milyondan bunların şu bir somu absar. Özleri üçün hem, ata anaları üçün hem. Ben gözümge yaş gemedi, yüreğim yığladı. O oturken bana sigaret satmayımız, bu haram dedi. Yap ne karayın? Şunu haramlığını bile yaptı değil mi? Eşitken şunu, kabul kıldı aklı bile. Şundan cirkene yaptı, şunu pulüden hem cirkene yaptı değil mi? Kança kança adamla bu. Adamların mes milletlerini halak etki ketkici için her şeyler satadı, işler çıkaradı, eldeydi. Lakin, Allah haklısa, inşallah. Bir gün esle esle. Damla oturken de şu gapı gapırdı. Bu halallik, bu paklik. İnşallah, bunlar Allah haklısa, ata anası yelkesini kotarıp hacga aparadigan, ata anasiga kasırlar sabberadigan, özleri hem Huda halese, bedevlet, bu kullarını hayalde esleydigan halette, hayat bularga inşallah bular. Demek ya, tıp sorayım ben de. Çünkü bular halal. Allah Kur'an'da eydedi, estağudu billah, hakkum ma'lum lissaili vel mahrum. Hamamızı, şu bitti şirin ak non yerekenimiz, üyümüzde palov şaşlılar bularken, çıralı maşinelerin mini yürerkenimiz, güzel üyelerde yaşarkenimiz, yumuşak orunduklarda yatarkenimiz, perzenlerimiz çıralı kımmet bahçet elli kıyımları kiyerken, bunu abireyim, bunu abireyim deyip, en güzel nerselerini haklarken, şunların her biri de, her biri de, her bir yegen nanımızda, her bir işe oturgen caylarımızda, her bir sandıkta yu, ticarette yu, başka aşyalarga sarpıgen pullarımızda, bunların hakkı var. Hakkun ma'lum dedi Allah, ma'lum hakkı var. Kim mi hakkı var? Lissay, soru içlerim. Peygamberimiz Cenab-ı Resulullah, o'zing şirin, lezzetlik, go'shtlar bilen, barcha masalliqlar bilen taom yesen, osh yesen, qo'shning yog'on shorva ichsa, sen hali musulmon emassan deganlar. Janobimiz bir so'zlari bilen so'zimga xulosa bo'ladi. Inna Alloha yubghidul fahishal battola degan. Alloh taolo g'azab qiladi. Allohning qahridan Allah'ın rahmetinden kesilgen o insan. Fahiş el-battal. Battal deyip işsizliğe ait eden. Buranın boynuna asılı var. Hazır bazı erkekler var. Hatının arkasından kum koyar. Ozu Özbekistan'da hatın Rusya'da. Çahane'de tılı bir karış. Aldı da aş. Hatın köçede merdikar. Bunlar için yaş bozaya, mihnet zahmet kılıp, saharlar durup, keskurun sekiz, onunla geçe işlep, anam gidip apkigen bir-birde nanı, bir-birde nan. Dünyanın en güzel lezzetlerinden, en güzel nimetlerinden hem abzal. Bunu ben şark kılalmayayım ben. Bütün Müslümanlardan, şu yurtta halkıdan iltimasım var. Kavmi karındaşlığa karayla evvel. İçinde yetim yesirle var. Beyve beçarele var. Mayıbları var, mecruhları var. Nagıranlar var. Yaşı uluğlar var. Onların bizde hakkı var. Evvela Müslümanlık hakkı var. Allah Teala ozu bolup koygen. Hakkun ma'lum lissaili vel mahrum digen zekatı var. Sadakası var, ihsanı var.
ularning haqqidir. Zakotni bermayotgan, sadaqani bermayotganlar ularning haqqini yetgan bo'ladi. Ularning moli halol bo'lmaydi. Yetim yesir beva va bechora o'sha haqdorlarning haqqini yeb turgan bo'ladi. Masalan deylik, 10 ming dollar puli bor. Shundan 300 dollar yo 400 dollar, boring 1500 dollar 40 dan 2.5ini berish kerak, ularning haqqi. Shuni bermasa qolgan moli ham harom bo'ladi. Bularga bersak 10 so'm, 100 so'm, 1000 so'm 1 million 500 ming dedik, yo bir narsalar hadiya qildik. U kamaymaydi, u ko'payadi. Payg'ambarimiz janob Rasululloh vallazi nafsi biyadihi Muhammad la yanqusul mal min as-sadaqa degan. Allohga qasam, jonim uzoqni qo'liga bo'lgan zoti Parvardigorga qasam. Hech qachon ey ummatlarim bilib qo'ying. Sadaqa bilan yetim yesir beva bechoralarga bergan molingiz bilan molingiz kamaymaydi, ko'payadi deganlar Allohning rasulining va'dalari. Hech qachon kamaymaydi, ko'payadi. Bu dunyoda ko'payib qo'shilgani mayli, oxiratda rahmatlar, jannatlar, Alloh taoloning roziligi jannatdagi abadiy saodatlarning sababidir bu. Alloh taolo ularning kamolini bersin. Men hijolatdaman. Bir hadiyam bor edi bularga, agar ijozat bersa. Avvalgi ko'rsatuvimizda, ya'ni ishlamasam bo'lmaydi mavzusini olib chiqqanimizda ham hamyurtlarimiz orasida saxovatpeshlar paydo bo'lgani va bolakaylarga yordam qo'lini cho'zganini eshitdik. Barchalarga tashakkurlarimizni izhor etamiz. Hech kimni yomonlash niyatimiz yo'q. Tok shoumuzda ishtirok etgan bolalar bugun tengdoshlar singari o'yin uchun emas, oila tebratish uchun ko'chaga chiqishyapti. Maqsadimiz atrofdagilarning e'tiborliroq bo'lishiga chaqirish va bu voqealar uzoqda emas, atrofimizda sodir bo'lyapti. Shuni eslatib qo'ymoqchimiz. Va dasturimiz davomida har bir ko'rsatuvimiz qahramonlar haqida qisqacha ma'lumotlar, ularning telefon raqamlarini albatta qoldiramiz. Balki tomosha qilganlar orasida ular bilan bog'lanish va qandaydir qaysidir yo'l bilan yordam qilish maqsadlari bordir. Har qaysi muammo qisqa vaqt ichida hal bo'ladi, faqatgina shu vaqt oralig'ida insoniyligimizni yo'qotmasligimiz kerak. Biz hali yana ko'rishamiz, o'zingizni ehtiyot qiling.